Barchaga salom, do'stlar. Yana mana o'sha Asalmax. Do'stlar, iltimos, obuna bo'lib qo'ying mana. Yana Roblox haqida. Chunki 97% odam obunasiz ko'radi. Iltimos, obuna bo'lib qo'ying. Mana shu yerga bilib olamiz. Shu statistikani ko'rsam, 97% odam ha. Mana shu 10 10taga erisha olmayapmiz. Mana shu 97dan bir 50% bo'lsin, shu obunasizlar 50% bo'lsin, 97% obunasiz ko'radi, do'stlar. Iltimos, obuna bo'lib qo'ying. Mana man normal kuchayib qo'ydim. Kecha kim admin kirdi? Kommentariyga yozib qo'yinglar. Man kirdim o'sha uchun, qaranglar. 319K kuchim bor. 242 level jo'natlar, вообще levelim ko'p. Ancha kuchayib qo'yganman. Mana endi parkurlardan o'tamiz. Ikkinchi o'rinda ham normal o'ynayapman. Bitta o'tyapman endi. Mana bitta bemalol o'tadigan bo'lib ketdim. Faqat bitta joydan o'tolmayapman. Mana shundan keyingisi bor. Qiyin ekan. Man sakrasam ulgurmayapman. Ulgurmayapman mana shunda. Negadir. Voy, tegdim oxiri. Uni mayli. Admin buz. Chiqib o'sha bor, admin bo'ladi. O'sha va ko'p bo'ladi. Hamma kirsin-da. Keyin mani nikimni kim bilmasa, nikim aytaman. O'shanga друзья tashlasanglar, birga o'ynaymiz. Misol uchun, 99 necha o'ynashimiz mumkin. Birga obunachilar bilan. Men nikimni videoni oxirida aytib o'taman. Mana yana o'sha joyga keldik. Bu safar o'tishim shart. Yana o'tolmadim. O'sha joyda o'taman, o'shaning uchun 600 km olamizmi deyman yoki. Voy, sal qoldi. Dedi. Aha, 600 k olamiz bo'lsa. Mana shu kalatdan o'tib ketamiz. Hali mana shuncha shokolad kim yeyoldi? 40 yilda tug'diramiz kelyapti. Buncha shokoladni. Yo'q, qani 1 2 3 ochil. Ne qaranglar, zo'r ish qilamiz. Pastga tushsim sim. Pastga tushdi. Kim bilar, kim desda, voy, mana shunaqa bitta g'orni ochil sim sim deb ochilardi. Kim desda? Oldin mazax ko'rardim, mana shunaqa multfilmlarni. Ketdik, ketdik. Bir karbuz, bir karbuz. O'ldirdik. 600 olamiz. Wow, wow. 250 kan olamiz. Do'stlar, birinchi o'ringa qaytaylik. Ya shu qo'ng'iroq qilib turib qolgan. Yetmasligi qanaqadir. Normal son bo'lib turishi yetmasligi yoqmaydi. Ishla. Mana hozir misol uchun mana teleport qilib mana nima shu o'tamiz ham. Bu yerdan chipqa o'tib ketaman ha. Amma ko'rinmayapti. Ha, bo'ldi, ko'rinyapti. Ko'rinam osonligidan o'tolmayman. Osonligidan o'tolmayman. Qanaqa gap bu? 11-ga qilaylik. 11. Mana shu yerdan oldin o'tolmasdim. Hozir ham o'tolmayman. Deb yana qilamiz 11-ga. Pulimiz ko'p u. 2Kgina. 2Kgina sarflaydi. Men tushundim bu yerdan qanaqa o'tishdi. Chunki men mana shu adminabuzdan keyin juda tez kuchayib ketdim. Bunaqa joylardan o'tishga vaqtim bo'lmadi. Chunki qanaqadir вообще butki joy bo'lib tuyuldi menga. Wow, mana qaranglar. Wow! Endi mana bitta bunaqasiga aylanib o'tish kerak. Ye? Qayerga chiqdim? Qayerga chiqdim man? Mana bitta huy chiqsa bo'ladi. Voy, do'stlar, o'sha oson yo'lni topdim, qaranglar. Qaranglar. Mana shu yerdan, mana bu yerdan kelasizlar-da, keyin mana bitta tez chiqib ketsanglar, sakraysizlar. Keyin mana bu yerga tushasizlar. Tushgandan keyin mana bulardan chiqib ketaverasizlar, oson. Mana bitta boss bor ekan. Bitta bossni o'tamiz. Bossni o'tamiz. Voy, yo'lni bilmayman. Bu yo'lni bilmasam, bilmayman. Ey, qayerga kelib qolganimni bilmadim. Kanalga like bosib, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Ikkinchi bo'limga qaytamiz biza. Yana o'taman mana shu ikkinchi bo'limdan. Va'da beraman. Mana shu ikkinchi qismda anaqadan o'ta olamiz. Nima deydi? Nomi nima edi? Nomi? Voy, sakrolmay qoldim. Qanaqadir. Bu ustida tursa yo'q qoladigan bor. O'shani o'tamayman. O'shandan 100% keyingi qismda o'tamiz. Biz nechinchi qism bo'lyapti? 3-qism bo'lyapmiz-da. Klaviatura 3-qism. Yana o'tib ko'ramizmi? Yoki o'tamayapman? O'tamayapman baribir. Voy, nima qildi? Qala, qala. Men bu 7-o'rinlikka teleport qilaymi? O'tib ko'raymi? Qala, bir level ko'tarilish ham qiyin-da mana bu. Qala o'tamiz, bir level ko'tarilish qiyin. Voy, do'stlar, uzr. Shunaqamiz ishlamayapti, Wi-Fi cho'ta. Ammo agar video yoqqan bo'lsa, like qilib, obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki biz 10 ta bo'lmoqchimiz. Mayli, videomiz tugadi, xayr.